Selamünaleyküm dostlar. Bugün önceden beri sizlere göstermek bugün videoyumu. Bugün hazır alıp gelip montajları tamam buldu. Bu kanal videoları dizisiyle süpermarketli seyahat, nakne olabilen sizlere tanıştırmak buldum. Körüp uz fikriyle de yazıyla. Sizler tarafta sizler yaşıyorken cahide nakne olar, kanaka. Şimdi hem ilacı bası yazıp gitseler, komentariye o çıkış kızı buladı. Hulusi nakaya videoda hazır montaj cereyonları tamam buldu. Bundan keyin qo'yaman, ko'rib o'z fikringlarni kommentariyga yozib qoldiringlar. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar, hammaga assalomu alaykum. Mana o'rtoqlar, o'sha hozir men aytib o'tgan supermarketga keldik. Uzum va qulponoy burchagidamiz hozir. Qulponoylarni ko'ryapsizlar, har xil turlari bor. Katta kichikligiga qarab, narxlari, keyin mazasiga qarab o'zgarib boradi. Alisher juda ham kattasini hozir tanlamoqchi bo'lyapti. Qimmatrog'ini taxminan 500 gramda bir 5 dollarlarda atroflarida qulponoy narxlari mazasiga qarab ko'proq o'zgaradi narxlari. Uzumlar ham hozir endi chet eldan kelgan, Chilidan kelgan uzumlarni ham qo'yib qo'ygan ekan. Narxlarini yozmabman, aybga bilmaysizlar. Davom ettiramiz supermarketni tanishtirishda. Bu o'n tarafta hozir men sizlarga ko'rsataman yer yong'og'i archilganlari. Arzon bu pinatlar, arzon narxlar. Undan tashqari olmalardi. Yaponiyaning olmasi juda ham mazali. O'rtoqlar bittasi ko'ryapsizlar 138, 138 degan bu 140 sentlar atroflarida. Mana bu yerda mikan bor, ya'ni mandalin deydi, juda ham mazali. Yaponiyaning o'ziniki. Bu ham 6 dollarlarda atrofida ekan, nechtasi bir 6 tasi. Yaponiyaning eng zo'r shirin meyvalaridan bo'lgan bu olma va qish kelganda to'g'ri olma bilan mikan, ya'ni mandalin. Bu grapefruit mekini, bu apelsinga o'xshash. Apelsin shekilli menimcha. Ismim bilmayapman, mayli. Bu ham juda mazali. Keyingisiga davom ettiramiz. Hozir ko'ryapsizlar, mana ozgina-ozginadan olib savatni to'ldiryapmiz. Alisher juda ham mandalinni yaxshi ko'radi. Qulponoyni aytmay qolmoq ular piyoz, ko'k piyozlar. Endi bular 100 so'mdan, uni kesilganini ham sotadi odatda. Undan tashqari mana sizlarga notanish bo'lgan nimalar u avokado. Avokado 1 dollar, 2 dollar atroflarida. Biz oilamiz avokadoni juda ham yaxshi ko'radi. Avokado bilasizlar, salomatchiligi uchun juda ham foydali avokadolar. Oldin yomasdim men ham. Hozir juda ham sevib iste'mol qilaman bu avokadoni. Tak, bu ham 1 dollar. Meksikan avokadosi. Bittasi 1 dollar. Olma. Yaponiyaning olmasi yuqorida aytib o'tganimdek juda ham mazali. Fuji degan olmasi bor, juda ham mazali. Hatto chet ellargacha ketgan daraxtlari. Bu ham mazasiga qarab o'zgarib boradi. Mashinalar bir 5 dollarlarda atroflarida. Undan tashqari mana sabzavotlar, mana pakchi, ya'ni bizda kashnish deb qo'yadi. Mana shu bir nimasi necha bo'lar ekan, hozir men ko'rsataman sizlarga. Tak, 1 dollarlarda atroflarida. Rayhon, ukrop hammasi shunaqa 1 dollar, 2 dollar atroflarida turibdi. Yaponiyada o'rtalama mana shunaqa ko'k, ya'ni listovoy salatlar, shunaqalar juda ham ko'p. Hozirgi mana bu ko'rayotganinglar. Yong'oq burchagi Alisher olyapti hardamgidek. Har xil yong'oqlar burchagi. Hazelnuts, qulponoy hammasi. Xolos paprika, ya'ni qizil bizda nima deydi? Qizil garmdori deydi, nima deydi? Yo'q. Xolos esimdan chiqdi. Paprika juda ham qizil bolgariski. Juda ham qimmat, asosan Koreyadan keladi. Bittasi 2 dollar atroflarida. Biz kuxnyada ko'p ishlatamiz. Iloji boricha ekonom qilib ishlatishga harakat qilamiz. Yana Nila deb qo'yadi. Mana shu Nilani Jandu deydimi yoki Jandu emas, bir narsa o'zbekchasi ismida Nilani yozib ketinglar, bir hozir ko'rganlar. Uzun piyozlar. Bundan tashqari Yaponiyada bilasizlar, mana bu yerda juda ham ko'p har xil qo'ziqorin turlari bor. Chunki Yaponiyada namlik ko'p bo'lgani uchun, yozda yuqori bo'lgani uchun qo'ziqorin yetishlari, ya'ni yetishtirish juda ham qulay. Qo'ziqorinni xili bor. Afsuski men yemayman. Bundan tashqari har xil loyali nimalar, sabzavotlar, har xil loyali, jondu shu lamonga soladigan mahsulotlar juda ham mazali. Mana bunisi ko'ryapsizlarmi? Yoga deb qo'yadi. Miyoga deb qo'yadi. Juda ham bu o'zimizni piyozga o'xshab ovqatlarni ustiga sepib yeydigan bir
tam beradi ya. Ortalama mana ko'rib turganlar uzun narsa bu nagaymo deb qo'yadi. Nagaymo degani bu shu uzun kartoshka degani. Yaponiyada kartoshkaning har xil turlari bor. Mana bu yerda ko'rib turganinglar lenkon deydi, ich teshik. Bu ko'proq balchiq joylarda, ya'ni balotdagi o'xshagan joylarda o'sadi. Biz Rossiyada ishlatganmiz, buni ham ishlatardik. Bu ham o'sha aytib o'tganimdek loyani kattasidan. Katta-katta loyalar juda ham mazali bo'ladi, suvga qaynatib yesa ham bo'ladi, juda ham foydali narsa. Tak mana bu yerda kartoshkalar, o'rtoqlar, oddiy kartoshkalar, o'sha ko'proq va piyozlar. Ko'proq Hokkaido'da Rossiyaga yaqin bo'lgan joylarda yetishtiriladi bu kartoshka piyozlar. 3tasi, 4tasi 2 dollarlar atrofida ekan. Men 20 kilosini kartoshka ham bir xil narx, 20 kilosini mana bu kartoshka şey, sweet potato deb qo'yadi, ya'ni shirin kartoshka. Juda ham mazali, mana gobo deb qo'yadi. Bu ham tomir, juda ham yerda, yer ostida o'sadi. Juda ham mazali, foydali. Undan tashqari bu yerda salatlar bor, tayyor kesilgan, ochasiz, dressing ustiga sepasiz, bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Mana bu yerda baliqlar, undan tashqari ikralar, burchak ekan bu yerlar. Yaponiyada ko'p baliq yeyiladi, lekin Yaponiyaning o'zini baliqlari qo'l qolmasdan ilojisi yo'q, qimmat. Ayniqsa tunes, qizil baliqlari juda ham nihoyatda qimmat. Bu yerda ikralar, har xil ikralar, menda ikra allergiya borligi uchun ikra umuman men yemayman masalan. Ta, keyin davom ettiramiz mana sizlarga tanishtirishsa bu yerda baliq burchaklari. Har xil sezonlarga qarab har xil baliqlar chiqadi. Men eng yaxshi ko'rgan balig'im kuzda chiqadigan baliq bu samma deb qo'yadi. Uzun, qisqa. Buni o'zbekchasini bilmayman. O'sha kichkina baliqchalar deydi bilmayman, xullas buni ham sevib iste'mol qilinadi. Mana shu tarzda tayyor va borib pishirasiz, maza, ya'ni marinovat qilinganlari bo'ladi, qilinmagan baliqlar bo'ladi, shuni olib borib bemalol pishirsa bo'ladi. Shunaqa gaplar. Mana tunes baliqlar i sushilar bor, mana o'rtoqlar tayyor tayyor sushilar olasizlar. Ko'proq yaponlar do'kon yopilishiga sushi, shunga o'xshagan narsalar arzon bo'ladi. O'sha paytga mo'ljallab keladiganlar ham bor. Masalan, 5 ming, 10 ming do'konni yopilishdan oldin arzonroq qoladi. Mana bu yerda har xil nima deb qad 7 8 oyoqlar dedim. Xullas shunaqalar sotyapti. Ha, o'rtalar mana bu yerda bir narsani aytib o'tib ketaydi. Nori, ya'ni noriyni bilasizlar, bu suv o'tlaridan bo'lgan vitamin. Vitamin emas, suv o'tlaridan bo'lgan o'sha nori deb qadi. Juda ham mazali, guruchga olib yesa bo'ladi, juda ham foydali. Keyin bunda yodovoy, ya'ni vitamini bor. Yaponlar juda ko'p iste'mol qilgani uchun ancha-muncha sovuq narsa ichsa ham, marojna yesa ham qishda ancha-munchasiga tomoq og'rib qolmaydi. A bizda sraz sovuq suv ichsak tomog'imiz og'rib qoladi. Yaponlar yodovoy o'sha vitaminni ko'p iste'mol qilgani uchun tomoq og'rishlari nima desam bo'ladi, o'sha ya'niki muzdek suv ichsa tomoq og'rib qolmaydi demoqchiman. O'rtada bu yerda quritilgan vakame bor, bu ham suv o'tlaridan tayyorlangan. Yaponiyaning o'ziniki bo'lsa qimmatroq, Koreyaniki arzonroq, Xitoydikidan ham arzonroq. Bu yerda quritilgan baliqlarni slice qilgani bor. Shu ham guruchga sepib bemalol yesa bo'ladi. Undan tashqari quritilgan mayda baliqlar, shakar, tuz, burchaklari turibdi. Shakarlar taxminan 1 kilosi. Buni sariq shakar, o'rtada mashinasi. Mashinani sizlarga tanishtirmoqchi bo'ldim. Kibisato deb qo'yadi. Bu ko'proq Okinawada issiq joyda bo'ladi. Oldingi videolarimda menimcha aytib o'tganman, poyaga o'xshaydi. Mana 5 kilo tuz. 5 kilo tuz mana 4 dollar 45, ya'ni 40 sentlar atroflarida. Ya'ni hozirgi kibisatoga qaytadigan bo'lsak, o'rtoqlar, shakarni eng oldi foydali minerallarga boy bo'lgan mahsulot o'sha sarig'i. Keyin-keyin oq bo'lib, ya'ni tegirmondan aylanib chiqib, ya'ni minerallari qolmasdan oq shakarga aylanadi. Bu yerda uksus, ya'ni sirka burchagi, olmadan, guruchdan, har xil narsalardan, eng chet eldan kelgan spagettilar, har xil arzon narxda bular juda ham Turkiyadan ham juda ko'p spagettilar keladi, 2-3 dollarlar atroflarida. Turkiyadan hattoki tomato kan, ya'ni tomat pastalari ham keladi. Shunaqa gaplar. Bu yerda konfreklar, makronlar. Shoza aytib o'tgandek makronlar. Spagetti, undan tashqari mana kanlar, ya'niki konservalar, har xil fruktoviy konservalar.
juda ham arzon, 1 dollar, 1,5 dollarga sut bilan qatirib qo'ysa juda ham shirin. Ya'ni bolalar uchun desert bo'ladi. Bu juda ham arzon, lekin sut bilan aralashtirib qatirib qo'ysanglar, ziratchinga o'xshatib. Halol ziratchinlar bor, o'shani aralashtirib qatirib qo'ysa juda ham mazali desert bo'ladi. Ayniqsa ovqat nima deydi? Bog'chaga ketishdan oldin yeb ketadi biz bolalar. Bu yerda shu loya, ya'ni daizu deydi yaponlar, o'shani konservalari, har xil baliqlarni konservalari bor. I ko'rib turganingiz kon, ya'niki makkajo'xorini nimasi? O'rtoqlar, bu yerda miso sup, ya'ni misoga qo'shadigan qo'shilma bor, ya'ni qotirma deydimi bilmadimu. O'sha Yaponiyada ko'proq miso suru ichgani uchun. Undan tashqari quritilganlari ham bor. Bir martalik одноразовый suplar, nima suplar ham bor, tayyor shunda qaynoq suvga soladi. O'sha одноразовый narsalar bu yerdagi. Undan tashqari nonni tolqonlari, unlar kilosi 2 dollar, 3 dollar har xildan turadi, lekin biz bunaqa un ishlatmaymiz. Biz 25 kilo un ishlatamiz. Anchagina arzon bu yerga nisbatan. Yaponiyaning o'zini uni yana aytib o'taman, juda ham qimmat. Amerika bilan Kanada unlari juda arzon. Bu yog'lar o'rtalar bizda ko'proq pista yog'i ishlatiladi. A bularda hozir eslay ko'rsataman. Bularda ko'proq o'simlik yog'i ishlatiladi. Boshqa gullardan olingan yog'dan foydalaniladi. Bu yerda har xil ziravorlar burchagi. Sinamon, mana Alisher ayam bu yedi işte juda ham yaxshi ko'radi. Bu sinamonlar deydi shuni. Alisher har doimgidek qiziqarli poza qilyapti. Ta, keyin davom etamiz videoda. Har xil ziravorlar bu yerda. 100 so'm, 150 so'm bir marta ishlatasiz. Tashaladi. Qora murchlar, kunjutlar, muzlatgichdagi, ya'ni muzlangan ovqatlar. Shunda ko'p odam bitta yashaydigan, ya'ni yakka yashaydiganlar uchun juda ham qulay, shunda oladida. Isitib yesa bo'laveradigan darajada hamma yoq muzlatilgan holatda bor paketlarda. Bizi yoqtirgan muzqaymoq burchaklari ham turibdi bu yerda. Amonda chokolad. Üstü amonda shokolad bilan qoplangan Valina. Juda ham yaxshi ko'raman men. Lasinaqay qattiq mana Bolgariya qattig'i. Nimaga Bolgariya deydigan bo'lsanglar, chunki Yapon bu kompaniya boshlanishidan oldin Bolgariyadan nimasini olib kelgan ekanda, nima deb qo'yadi bilmayman, bizda uru tane deb qo'yadi yaponchalab, bizda nima deb qo'yadi bilmayman. Shuni bilganlar iltimos yozib yuboringlar. Qatiqni yutishdan oldin qo'shadigan narsa bor, sutga ozgina axliq deb qo'yamidi, bir narsa deb qo'yadi, esimdan chiqib qoldi. Xullas shunaqasini Bolgariyadan olib kelgani uchun Bolgariya yogurti deb nom berilgan. Yaponiyada juda ham mashhur va juda ham mazali. Sutlar 2 dollarlar atrofida. Bu ham Hokkaido'dan keladi. Asosan Hokkaido joy degan joyi Yaponiyani Rossiyaga yaqin joylar, sut, ya'niki nimalar, ovushlar yetkazib beriladi. Yaponiyada ichimlik turlari juda ham nihoyatda ko'p. Ko'rinishdan qaysi birini ichishni ham bilmaysan. Har xil sharbat bormi, sok bormi, xullas hammasi bor, tamatni juismi, hammasi bor. Mana kalpisni olgisi keldi menimcha. Alisher kalpis oldi. Qiyomlar, o'rtalar bizda jam. Har xil jamlar. Bu ham ko'proq chet eldan kelgan, Svedendan kelgan jamlar ham ko'p. Biz esa uyda qiyomni o'zimiz qilamiz. Orange jamlar yaxshi ko'radi biz. Orange jam bilan qulpinoy jamni oldik. Bu yerda tayyor pizza burchaklari. Bundan tashqari natto degani bor o'rtoqlar, mana bu yerda natto juda ham arzon, loyadan bo'lingan non guruch ustiga shunday botirasiz. Oldin ozgina shilimshiqroq, lekin guruch ustiga botib shuni qo'yasiz, juda ham guruch yaxshi ketadi. Ham arzon, ham juda ham foydali, salomatchilik uchun juda ham foydali. Bu natto deb qo'yadi. Nattoni tarixi ham bitta juda ham bir uzun bir tarixga ega. Agar nima qilsa shu nattoga qiziqqanlar bo'lsa, kommentariyga yozinglar. U haqida ham aytib o'tib ketaman keyingi videolarimda, chunki uni tarixini bilaman, qanday qanaqa qilib paydo bo'lgan bu ovqat.
yerda tayyor non burchaklari, har xil pikantli burchaklar 9-1 dollarlar atroflarida. Endi masla solinmaydi ko'proq bu yerda. Maslan o'rniga o'simlik yog'lari, ya'ni shotoning deb qo'yadi. Biz hazar deb qo'yamiz. Shunga o'xshagan masla juda ham qimmat bo'lgani sababli o'simlik yog'laridan foydalanishadi ko'proq. Albatta uni yozib qo'yadi. Nima solingan, nima solinmagan. Sushi burchaklari, har xil xilma-xil sushilar. Sushi to'g'risini aytaman, 10 yildan oshiq yashayman Yaponiyada. Hali hamon xom baliq deya olmayman. Mana shu sushi 6 dollar o'rtalar mana. İki adam, üç adam böyle bir hesap olardı. Karın toymuydu lakin. Bana o non burçaydı, pikarniydi. Japonya'da yumuşak non diye aşık görüyordu. Onu kattı, uzak, singe pişken nonlardı. Onun için su içmiydi. Asasen yumuşak nonlardı. Yaş görüşen. Şu an için bizden non yapıyorken bize az yine Japonlar'a geldim. Ben desem bana. Toğrulab dedim. Sal yumuşak rağ yapışık hareket kılamız. Onun için sindirmezden. Bir yerde buluçkalar. Japonya'nın gülüçler. Her hal gülüçler var. Hatta ki yuvmazsan işte tabi en gülüçler yan var. Bana sayohatımız tamam bulup numara geldik. Yani reji kasa geldik. Kasadan bana bu tarzda. Japonya'm anı isimde var. Ötkeli 7. aydan belirlediğim paketlerde pul yıkıp koydu. Onun geçer bir ispatını yedi. Bekar giydi. Hazır pul yıkıp koydu. Ana şu an için hem ozlar üyüden sumka alıp boradigan bol diyor ki bu masam o işte süpermarketlerde çıkar işte karupka kopka karupkadan faydalanıp benim olur alıp kesiz boradı yani karupkan yani ki Mısır getirse muamma haftada bir madde iki madde alıp getirdi sonra kavşan için biz bir gün karupkan tayar nima qilamiz davolasa korobkada solib olib ketishga harakat qilamiz. O'rtoqlar Yaponiyada oylik maoshlar juda yuqori deb ko'p joyda aytiladi, lekin shuning bilan birga nima mahsulotlar ham turar joylar ham hamma yoq o'ziga yarasha juda ham narx-navo juda ham qimmat. Mana bugungi biz olingan mayda chiptalarimiz, konfrek, shunga o'xshagan narsalar korobkalarda olib ketamiz. Bolalar uchun dasyar bo'lib yordamchi bo'lib qo'ygan. Videoda to'g'risi o'zim iltimos qildim işte olib berishiga meni vaqtim bo'lmagani uchun. O'rtoqlar mana bozor uchun tugadi, shuning bilan bizni video ham tamom bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zinglar ehtiyot qilinglar.